Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Olingan sotilganlarning ikkinchi qismini boshladik, videomizni ikkinchi qismi. Aka, nechi pul bo'ldi? 10 dan qaytdi. Barakasini bersin. 10 million so'mdan qaytdi, mayli. Yaxshilikka. Ketdi navbatdagisi. Nechi pul bo'ldi? 9 million 750 ming so'm. 97,5 bo'pti. Ketdi mana. Qo'y qo'zilar. Aka, nechi puldan? Nechi pul? Qanchadan bo'ldi? 36. 36dan. 3 million 600 ming so'mdan qo'chqorlar. Ketdi 3 million 600 ming so'mdan. Akalar, mehnatimizni qadrlab bir dondan like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna tugmachalarini bosib, mana bunday olingan, sotilgan buqachalarni, qo'y qo'zilarni narx-navolarni bilib borish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Aka, nechi pul bo'ldi? 68. Barakasini bersin. 6 million 800 ming so'mga. Onajon. 6 million 800 ming so'm. Navbatdagisi qo'chqor. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 2. 4 million 200. Barakasini bersin. 4 million 200 ming so'mga qo'chqor. Navbatdagilar kelyapti, hurmatli obunachilar. Aka, nechi pul bo'ldi? 9 million so'm, barakasini bersin. Qo'chqor nechi pul bo'ldi, qo'chqor? 5 million 500. Barakasini bersin. 5 million 500. Buqa nechi pul bo'ldi? 14,5. Barakasini bersin. 14,5. Nechi pul bo'ldi aka? 20. 20, jupa 20 million buqachalar. Barakasini bersin. Ketdi navbatdagisi. Nechi pul bo'ldi aka? 7 million. 7 million, barakasini bersin. Onajon, bo'ylari 1 metr atrofida. Aka, nechi pul bo'ldi? 2 kam 12. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? 11 million. 11 million 600, barakasini bersin. 2 kam 12 ana orqadagisi. Navbatdagi buqa. Buqa nechi pul bo'ldi? Barakasini bersin. 19 million 200 ming so'm. Navbatdagilar. Nechi pul bo'ldi aka? Barakasini bersin. 7,5 million so'mga onajon ketdi. Bozorda oldida. Ha. Kelyapti, mana kelyapti. Tog'a, nechi pul bo'ldi? Qancha bo'pti? 25. 25. Jupa 25 million so'm. Nechi pul bo'ldi aka? Shopirmisiz? Onajon ekan, bo'ylari 1 metr. Aka, nechi pul bo'ldi buqa? 48. Nechi pul bo'ldi? 24. Ya, 24 dan jupa 48 million. Navbatdagi sigir. Nechi pul bo'ldi aka sigir? 13 million. Nechi pul bo'ldi aka? 9,5. 9,5. Nechi pul bo'ldi? 87, barakasini bersin. Oldidagi 9,5, orqasidagi 8 million 700 ming so'm. Navbatdagisi kichikroq qochami bu yoki qo'najin? So'raymiz. 15 million. Ak, barakasini bersin, gap yo'q. Ko'chat mana. Katta bo'lsa og'ilimizni olib chiqar 500 kilo bo'ladi ham. Gap yo'q, yashang. 102 yerga tushaman. Mana nomerlarni qarang. Nihol to'g'ri mana qarang. Diyor niholi. Gap yo'q aka. Alloh rozi bo'lsin hammalaring. Gap yo'q. 15 million. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqor? Tortgan olib ketishyapti ekan qo'chqor. Aka, nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? 14 million 700 dan. 14 million 700 dan mana. Bular 14 dan bo'pti. Aka, nechi pul bo'ldi? 13 dan bo'pti mana. 13 dan bo'pti. Oxirida ikkitalar. Navbatdagilar. Jup qo'chqorlar. Aka, nechi pul bo'ldi? Hali qo'sh. 10 million 500. 10 million 500 ming so'm bo'pti mana. Nechi pul bo'ldi? 23,5, barakasini bersin. 23,5 million. Buqa. Taroziga ketgan. Aka, necha kilo chiqdi? Tarozidan qaytdi? 83 kilo chiqdi. Mana. Hali taroziga ketgan qo'chqorimiz. 83 kilo. Aka, necha pul bo'ldi? $600 bo'ldi. Gap yo'q, barakasini bersin. $600. Jupi. Necha pul bo'ldi aka? 14 million 400. Barakasini bersin. 14 million 400. Navbatdagilar. Tog'a, necha pul bo'ldi? 15. Barakasini bersin. 15 million so'm. Aka, necha pul bo'ldi? 29,5 bo'ldi kilo. Barakasini bersin. 29,5 bo'libdi ikkovi. Narigisi 15, bunisi 14,5. Bunda 14,5 ga to'g'ri keladi. Buqa necha pul bo'ldi? 18 million 300 ming so'm. Aka, necha pul bo'ldi? Shopirmisiz? Aka, necha pul bo'ldi? Aka, bizga emas. Ha, shopirmisiz? Mayli. Necha pul bo'lganda bilasizlar, ko'chadagi ammo. Aka, necha pul bo'ldi? Shopirmisiz? Necha pul oldi? 15 oldi. Necha pul bo'pti? Qancha bo'ldi? 51, barakasini bersin. 5 million 100 ming so'mga. Qo'chqor ketdi. Navbatdagilar. Necha pul bo'ldi buqa? Qaytdi. Necha pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 7 million 200. Gel. Gel. Akalar, bozor narx navolari qanaqa bo'lyapti? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bir donadan like bosishni unutmang. Bozor avjida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.